Sal katta bo'ldim-u dunyoga boqdim, ko'nglimni qurshadi turfa xayollar. G'arblik xonimlarning ko'zidan uqdim, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar. Nazokat bobida buloqdek tiniq, Avropa hammadan farqlik ayollar. G'arblik yigitning ham tasdig'i aniq, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar. Sharqqa safar qilib ne muarrixlar mushtipar nigohdan so'rmish savollar. Javob yo'q bu holni ilojsiz sharhlar, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar. Ne zotlar farangi ishq otashida kuyib yonmishdirlar, ko'pdir misollar. Ne bois farang qiz Zidan qoshida sevishni bilmaydi sharqlik ayollar. Ha, bundoq misollar ko'pdir, ehtimol go'zaldir g'arblik ayollar. Shu sabab aytarsiz balkim bemalol, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar. To'g'ri, sharq ayoli aytmas sevgisin, bir umr sir tutar yostiqdoshidan. Qattiq rashk qilganini bila olmaysiz, sezib qolmasangiz ko'zda yoshidan. O'sha sharq ayoli qattiq suygandan muhabbat bog'iga xayolan kirar. Hayosi beqiyos kuchli bo'lgandan tushini ham zo'rg'a uyalib ko'rar. Jimgina qimtinib kulib odamlar, samo ham tinglayur buyuk xayol bu. Qaniydi bilishsa g'arblik xonimlar, sevishda beqiyos sharqlik ayol bu. Birovga sochmayin ko'ngil sirini, qo'lini jimgina tutgan ham udir. Jangda o'lib ketgan sodiq erini o'lguncha indamay kutgan ham udir. Sadoqat bobida cheksizdir didi, tunlari yostiqqa to'kar ko'z yoshin. Musibat chog'ida ko'rsangiz edi sharqlik ayollarning temir bardoshin. Momom bor edi 43-yili, qora xat olgani kuchaygan dardi. Sovchilar 3 yilcha qo'yishmagan tinch, farzandi yo'q edi tegsa bo'lardi. Erga tegsa birov koyimas sira, lokin momom mana sharqlik edi-da, birovning qo'yniga kirishdan ko'ra yoqardi yonishlik hijron dardida. Kutdi, kutaverdi xayol to'g'rida, shod bo'lib yashardi ishq taskinidan. Birdan 46-yil oxirida bobom qaytib keldi fin zaminidan. Qora xat ne bo'ldi dersiz aslida, bunga sabab jangda ko'p ofat edi. Bobomning qaytishi sirsiz aslida, momomning sabriga mukofot edi. Urushgacha 10 yil yashab befarzand, ularning qalbiga sanchilardi o'q. Taqdirni qarangki, shu kundan keyin farzandlar tug'ildi birin-ketin sho'x. Mana sizga sevgi, mana sizga g'am, ko'ring dunyodagi eng yuksak farqni. Insofdan bo'lurmi shundan keyin ham sevishdan bexabar deyishlik sharqni. Men g'arblik ayolning sha'niga zinhor yomon sifatlarni tirkalamasman, ammo o'z momomning sha'nin beg'ubor himoya qilmasam farzand emasman. Ey g'arblik do'stlarim, bilmasangiz gar haqiqiy sevgini, buyuk xayolni, tilingizni tiying qiyomat qadar, tinch qo'ying, tinch qo'ying sharqlik ayolni.